bunaqa chiroyli joylarga kelmagan Parizot juda xursand bo'ldi. Charx palakni ko'rsatib, chiqaring deya iltimos qildi qo'li bilan. Bahodir aka charx palakka o'zi ham chiqib oldi. Chunki bola yosh, tepada qo'rqib netib tushib ketmasin deya o'yladi. Yarim soat parkda aylangach uylariga qaytishdi. Mashinaning orqasi to'la yuk edi. Bahodir aka Parizotni uyga tushirib, o'zi yuklarni tarqatishga ketdi. Voy, mana Parijonim keldimi? Aylanib ketay qizimdan. Gulnora opa qo'lini fartugiga artib, oshxonadan yugurib chiqib qizini quchoqlab oldi. Aka opalar xursand, hammasi quchoqlashib ko'rishdi. Ular Parizotning kiyimlariga havas bilan tikilardilar. Chunki unga oyisi katta shaharlarda kiyiladigan shim, mayka obergandi. Qishloq maktabida esa maktab formasidan boshqa zamonaviy kiyim yo'q edi. Oyi, men ham Pari bilan birga ketay, yonida o'qiyman. O'zim yordam beraman unga, dedi 4-sinfda o'qiydigan Hilola opasi. U yerga yotoqxonaga qo'yishmaydi ekan. Ko'rib qaytdim-ku. Oysa uni aldamoqchi bo'lsa, u quloq osmadi. Men ham katta shaharni ko'rgim kelyapti-da. Singling u yerga shahar aylangani bormagan, o'qishga borgan. Oysa unga zarda bilan javob berdi. Endi Parizot o'tirib rasm chizayotgandi. Bir payt Hilola u chizgan rasmni ko'rsatib, "Mana, karuselda uchibdi-ku." dedi. Sizlarni ham kelasi hafta oboramiz dadang bilan. Oxiri oyisi unga so'z berishdan boshqa iloj topa olmadi. Parizot rasm chizishni sevardi. U gapira olmaganiga yarasha ranglarni farqlash, qalam ushlab tasvir chizish qobiliyatiga ega edi. U dadasi olib bergan marojni rasmini chizib ko'rsatdi. Keyin gullar rasmini chizib ko'rsatdi. Sizda qanaqa gaplashadi? Qo'li bilan har xil harakatlar qilib ko'rsatdi Hilola. Parizot qo'li bilan boshqa harakat ko'rsatib, salom bergan kabi ta'zim qildi. Oqshom dadasi keldi. Birgalashib osh yeyishdi. Dasturxon ustida Bahodir akaga telefon keldi. U raqamni ko'rib telefonini o'chirib qo'ydi. Suhbat davom etdi. Bugun Parini parkka olib bordim. Marojni ham berdim. Karuselda uchdik. Parijon aytib berdi. Buni ko'ring. Gulnora opa ikkita rasmni olib keldi. Unda dumaloq charxpalakning rasmi bor edi. Ikkinchisida esa rangli qog'ozga o'ralgan muzqaymoqning rasmi bor edi. Kim chizdi bularni? Parijon chizdi-da. Bahodir aka qiziga mamnun bo'lib qaradi. Barakalla. Endi senga har xil qalamlar olib beraman. Ko'proq chiz rasm, xo'pmi? Qizining boshini silab qo'ydi. Telefon yana jiringladi. Bahodir aka telefonga qarab, umuman o'chirib qo'ydi. Magazinchi telefon qilyapti. Ertaga gaplasharman. Ha, ko'p ma'noli ma'qulladi xotini. Anchadan buyon kechqurunlari ishni bahona qilib ketishlarining sababini bilolmay yurgandi Gulnora opa. Bugun oqshom Bahodir aka hech qayerga ketmadi. Qizalog'ini quchog'iga olib o'tirdi. Dadda, ha qizim. Parizot qo'l harakatlari bilan nimanidir tushuntirdi. Qani endi tushuna qolsa. Gulnoraga aytdi. So'rachi bir narsalar deydi. Gulnora opa qizidan so'rab-so'rab uning pomidor deganini tushundi. Qo'liga tarelkani berib, o'zing olib yeyaver, deb qo'ydi. Parizot bunaqa emasdi. O'qishga borishdan avval o'z bilganicha yashardi. Istaganini olar, qarshilik qilsa yig'lar, baribir o'z aytganini qildirardi. Endi 15 kun maktabda bo'lib kelgach, narsaga ruxsat so'ramay qo'l tekkizib bo'lmaslikni, salom berishni va boshqa narsalarni o'rganibdi. 2 kun oila uchun bayram bo'ldi. Dushanba kuni ertalab qizalog'iga ancha narsa berib, erining mashinasiga chiqarib yuborar ekan, shu qizalog'i uning quvonchi ekanligini angladi. Bahodir aka ham qizi uydalik vaqti hech qayerga ketmadi. Bolalari ham odobli qilib tutishdi o'zlarini. Qayerda bo'lsa ham omadini bersin bolamning. Joni sog' bo'lsin. Yaxshi inson bo'lsin.
deya duo qilib qoldi. Parizod nogironlar maktabida o'qir. 15 günde bir dadasi uyga olib kelardi. Jigarlari bir necha marta singillarini ko'rish bahonasida viloyat markaziga borishdi. Bozorda aylanishdi. Parkka borishdi. Parkda katta hovuz bor edi. Atrofi daraxtzor. U yerda katamaranlarda sayr qilishdi. Albatta qayiqlar ham bor edi. Ammo o'zlari daryo bo'yida yashaganlari uchun qayiq ularga qiziq tuyulmasdi. Ammo katamaran degan narsaga o'tirsang, oyog'ing bilan velosiped pedalini aylantirgandek aylantirsang, o'zi yurib ketarkan. Bahodir aka 6 bolasini ham shu mataxlarda aylantirdi. Parizod kichkina edi, ammo juda qiziquvchan edi. Akalariga qarab uyam barini haydab ko'rdi. Jigarlari bilan aylangan kun Parizodning xotiridan ancha paytgacha ketmadi. Deyarli bitta daftarni o'sha lahzalarga bag'ishladi. Uning chizgan rasmlari yorqin edi. O'qituvchisi undagi iqtidorni ko'rib, bu qizga alohida e'tibor berish kerakligini angladi va uni yosh rassomlar to'garagiga a'zo qilib oldi. O'qish tugagach, soat 4 dan 6 gacha to'garak mashg'uloti o'tardi. O'qituvchi bugun katta plakatni osib qo'ydi. Bu rasmda tog' yon bag'ri, archa daraxtlari, qoyadan sharqirab oqayotgan sharshara, tog' etagidagi bog'lar, uzun yo'l, bir tomoni yaylov, yaylovda qo'ylar otari, bir toshning ustida o'tirgan cho'pon tasvirlangan edi. Bu manzara Parizodga ilhom bag'ishladi. Kuzatib, o'z qishloqlarining aksini ko'rdi bu rasmda. Parizod rasmning yaqiniga borib yaxshilab kuzatdi. Keyin joyiga o'tirdi. Ishni boshladi. Hamma bolalar ishlarini tugatib o'qituvchiga topshirdilar. Ammo Parizod hali ham chizib o'tirardi. O'qituvchi orqadan kelib, uning chizayotgan tasvirini kuzatdi. Parizod endi rasmga qaramay qo'ygan, yuragidagi sog'inch asosida qishlog'ini tasvirlayotgandi. O'qituvchi indamadi. Mayli, ko'nglidagini chizsin, kutaman deya o'yladi. Hamma bolalar ovqatlanishga ketishgan. Parizod esa hech narsaga e'tibor bermay ishini davom ettirardi. Unga xalaqit bermaslik uchun o'qituvchi ham xonada o'tirardi. Tugatdingmi? Beixtiyor so'raganini bilmay qoldi o'qituvchi. Parizod unga yarq etib qaradi. Tavba, bu qiz eshitdi. Qizaloq boshini qimirlatib, chizgan rasmini o'qituvchiga keltirdi. Rasm juda chiroyli edi. Hech kim bu rasmni bir nogiron, 8 yoshli qizcha chizdi desa ishonmagan bo'lardi. Barakalla, zo'r chiqibdi. Parizod jilmaydi. Rahmat degan ma'noni uqdi undan o'qituvchi. Qizaloq yugurib ovqatlanishga chiqdi. O'qituvchi uning rasmini alohida qo'ydi. Tavba, bu qizning tuyg'ulari shunaqa kuchliki, ba'zan u eshitayotganday tuyuladi odamga. Bir qarashli kishining fikrini anglaydi. Ertaga vrachga ko'rsataman bu qizni. Qaytadan tekshirish kerak. Balki tuzalib ketar. O'qituvchi 50 yoshlardan oshgan ayol edi. Farzandi bo'lmagani uchun navbatchilikda ham turar, tarbiyachilik ham qilardi. Bu yerdagi bolalarga achinar, ularga qo'lidan kelgan yordamni ayamasdi. Direktor ham bu ayolning fikri bilan hisoblashar, uning maslahatlariga amal qilardi. O'qituvchi Parizodning rasmini direktorga ko'rsatdi. Bu qizaloqning katta talanti bor. Keyin u mening gaplarimni eshitdi. Javob ham berdi. Iloji bo'lsa, yana bir marta vrach ko'rigidan o'tkazsak. Manzura Samadovna yangi komissiya tuzishni iltimos qilib, maktab vrachiga telefon qildi. Ertasi komissiya sostavi maktabga kelishdi. Ular qizaloqni obdon tekshirishdi. Haqiqatdan ham, ba'zi paytlar u eshitgan gaplarni anglardi. Komissiya yaxshi tekshirgach, rostanam qizaloqning ba'zi paytlarda asosan zavqlangan hissiyotlarga boy paytida eshitishini angladilar. Tavba, shunaqasi ham bo'ladimi? Bir inson ba'zan eshitsa,
ba'zan eshitmasa. Shunaqasi ham bo'larkan. Fanda bu narsa ham bor ekan. Ammo bunaqa paytda quloq eshitmas. Tuyg'ular asosida inson aytilayotgan gaplarni anglay olarkan.